2023 yil 1-iyundan qonunchilikda nimalar o'zgaradi? Halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning farzandlari bog'cha pulidan ozod qilinadi. Vatan himoyasi va el-yurt tinchligi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilarni yanada qo'llab-quvvatlash to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi. 34-son ushbu yildan unga muvofiq 2023 yilning 1-iyundan boshlab halok bo'lgan harbiy xizmatchilar xodimlarining oila a'zolariga bir qancha imtiyozlar berilmoqda. Halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning farzandlariga maktabgacha ta'lim muassasalarida bepul tarbiyalanish huquqi beriladi. Bundan tashqari, halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning farzandlariga professional ta'lim hamda oliy ta'lim muassasalarida davlat granti asosida qo'shimcha kvotalar ajratilib berilmoqda. Bundan tashqari, halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning ota-onalariga yilda 2 marotaba temir yo'l hamda havo yo'lovchilar transportidan bepul foydalanishni yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari, halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning oila a'zolariga bir qancha ijtimoiy sohalarda ham imtiyozlar berilib borilmoqda. Aynan halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning oila a'zolari o'zining mehnat ta'tilini istalgan vaqtda chiqish huquqi kafolatlangan. Bundan tashqari, yiliga 2 hafta mobaynida mehnat ish haqqi saqlanmagan holda qo'shimcha ta'til berilishi ham ko'zda tutilib borilmoqda.